Siz ommaviy axborotlarda ko'rinmay qolganingizda sizga tazyiq o'tkazilganmi va O'zbekistondan badarg'a qilingan degan gap so'zlar bo'lgan edi. Bu gaplarda qanchalik haqiqat bor? Siz hind tilini bilasizmi? Ular kutmagan ekan O'zbekistonda Hindiston davlat tilini biladigan mutaxassislar borlik. Televideniye va radioga chiqarmaslik haqida tazyiq bo'lgan. Sharof Rashidovni uylarda 3 marta men hind filmlarini sinxron tarjima qilganman. Har safar notanish film olib kelishardi. Hech qanday sababsiz meni 91-yilda arzimagan gap so'zlar tufayli prezident apparati ishlayotgan ishimdan bo'shatishgan. Lola Xatamovani O'zbekistonga qaytish niyati bormi? Men umid qilaman, sizni kerakli odamlar eshitib turishdi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar va yonimizdagi afsonalar ko'rsatuviga xush kelibsizlar. Bugungi afsonaviy mehmonimiz o'z tarjimonlik faoliyatini bemalol rus tili, o'zbek tili, ingliz tili, bengal, urdu va hind tillarida olib borgan va O'zbekistonning eng birinchi ayol siyosiy sharhlovchisi. Kutib oling, mehmonimiz Lola Xatamova. Lola Muhammadjonovna, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Otabek. Akmaljon Ashirov, Uzgen shahridan. Lola opa hind tilidan boshqa yana nechta tilda so'zlasha oladi va u qaysi tillar? Hozir 4 ta tilda bemalol gaplashaman, yozaman. Bu o'zbek, rus, ingliz va hind tillari. Ozgina bengal va urdu tillarini ham o'qiganman, lekin ularni ko'p ishlatmaganim tufayli unaqa ishlaydigan darajada emas, faqat tushunaman. Men boy aytganim 4 ta tilda bemalol gaplashaman. Shirin Mirzayeva. Hurmatli Lola Xatamova, siz ommaviy axborotlarda ko'rinmay qolganingizda sizga tazyiq o'tkazilganmi va O'zbekistondan badarg'a qilingan degan gap so'zlar bo'lgan edi. Bu gaplarda qanchalik haqiqat bor? Xudoga shukr, badarg'a qilinmaganman. O'zbekiston fuqarosiman. O'z ixtiyorim bilan mamlakatdan ketganman, lekin televideniye va radioga chiqarmaslik haqida tazyiq bo'lgan. Hech qanday sababsiz meni 91-yilda arzimagan gap so'zlar tufayli prezident apparati ishlayotgan ishimdan bo'shatishgan va ommaviy axborot vositalarida chiqarmaysan degan buyruq bo'lgan. Shu bilan jurnalist sifatida faoliyatimni to'xtatishga majbur bo'lganman. O'zimizni o'zbek qahramonlari men uchun nima deydi, eng yaxshi bir model bo'lib xizmat qilgan Tumariz, Barchinoy kabi o'zbek ayollarini doim o'zimga bir ideal deb bilganman. Va juda ham ko'p muxlislardan mana shunda bir xil savol keldi. Lola Xatamovani O'zbekistonga qaytish niyati bormi? O'zbekiston meni vatanim, meni tug'ilib o'sgan ona yurtim. Boy aytganimdek, bor bilimim, bor iqtidorim, tajribamni men ona vatanimga, yurtdoshlarim uchun sarflashga tayyorman. Men yaxshi ko'rib ishlaganman, radioda ham, televideniyada ham. Bu mana hali nima deydi, sevimli mashg'ulotim bo'lgan. Ishga xuddi bir bayramga borgandek borardim. Albatta, agar menga o'zimga munosib ish taklif qilsa, jon dildan qaytib borgan bo'lardim va xalqimga xizmat qilgan bo'lardim. Men umid qilaman, sizni kerakli odamlar eshitib turishdi. Biz bilamizki, siz nafaqatgina eng birinchi o'zbek ayoli va siyosiy sharhlovchisi bo'lgansiz, balkin eng professional tarjimonlardan biri bo'lgansiz O'zbekistonda, chunki bir nechta tilni bemalol gaplashardingiz va hattoki professional tarjimalar ham qilardingiz. Bu o'sha hind tili, ingliz tili va boshqalar. Savol. O'g'lim Muhammadjonimni, siz o'zingizdan aynan professional tarjimon sifatida bizni muxlislarga qanaqa sirlaringiz bilan sherik bo'lishingiz mumkin? Bilasizmi Otabek, mana men ingliz tilini 17 yoshimda o'rgana boshladim. Maktabda hind tilini o'qiganman. Shunga e'tibor qildimki, o'zbek tili bilan hind tilini strukturasi, gap tuzilishi juda ham o'xshash. Xuddi shunday rus tili bilan ingliz tilida ham strukturasi o'xshash. Demak, menga misol uchun rus tilidan ingliz tiliga tarjima qilish osonroq, o'zbek tilidan hind tiliga tarjima qilish osonroq.
Biz til o'rgangan mahalda hozirgidagi subtitrlar yo'q edi. Mana hozir istagan filmim, masalan, turk filmini ko'rasiz, turk tilida de, tegida ingliz tili subtitrlari bor. Bu aytganingizda solishtirish imkoniyati katta. Bizning vaqtda bunaqa narsa yo'q edi. Ko'proq yodlashga harakat qilardim. Mana juda ham xotiram yaxshi edi. Televizorda 30-40 varaqli ssenariylarni 2-3 marta ko'rib chiqib yodlab olardim de, qog'ozga qaramasdan bemalol gapirib berardim. Mana O'zbekistonni birinchi rahbarlaridan bo'lgan Sharof Rashidovni uylarida 3 marta men hind filmlarini sinxron tarjima qilganman. Har safar notanish film olib kelishardi. Hech qachon ko'rmaganman. Bu aytganingizda artistizm bo'lish kerak, ozgina qo'rqmaslik ham bo'lish kerak, dov yurak bo'lish kerak odam. Biroq men hozir eslab ketdim. O'z vaqtida amerikalik kinoaktyor, juda mashhur kinoaktyor Mark Dacascos O'zbekistonga kelgan festivalga. Va o'sha paytda men u bilan rasm uchmoqchi edim, festival tugadi-da va qarasam, uni kameralar o'rab turibdi-da, lekin u hech narsa gapirmayapti. Keyin o'yladimki, endi intervyu berib bo'lgan bo'lsa kerak-da, deb oldiga sekin borib so'rashib, kechirasiz, sizlar rasm uchmasam maylimi? Dedi-da, aytdiki, ha, bemalol, men hozir shunda intervyu beraman-da, keyin demak, rasmga tushamiz. Xo'p dedim-da, shuni kutib turdim. Gapirdi-gapirdi-gapirdi-da, keyin menga aytdiki, men intervyu berib bo'ldim, bemalol rasmga tushsak bo'ladi. Rasmga tushdik-da, keyin uni tarjimoni qatkadir ketib qolgan ekan. Keyin operatorlar menga aytishdiki, "Voy, yaxshi ham shotda ekansiz. Hozirgi gapirgan gaplarni shunday bizga gapirib yuboring, iltimos tarjimasini." Ammo uni eshitmagandim. Men maqsadim u bilan rasmga tushishdi. Nima qilishni bilmasdan o'zingizni yo'qotmadingiz. O'zim yo'qotmadim, chunki bir 10 ta kamera o'rab turibdi. Men aytdimki, "Mark Dacascosga juda ham O'zbekiston yoqibdi" deb, bu yog'ini ish qilib siz aytgandek o'xshatib yuborganman. Gapirib bo'lgandan keyin, berilib gapirib bo'lgandan keyin operatorlardan biri aytdiki, "Jo'uncha ko'p gapirmadi shekilli, Mark Dacascos." Men aytdimki, "Bu diplomatik tarjimonlik deyiladi." deb shuna qilib vaziyatdan chiqib ketganman. Qoyil. Xabaringiz bo'lsa kerak, shu kunlarda mashhur hind aktyori Mithun Chakraborty 69 yoshga to'ldi. Bu aktyorni shaxsan o'zim yaxshi taniyman, chunki O'zbekistonga kelgan paytlarida bir hafta davomida ularning tarjimoni bo'lganman Toshkent shahrida va ularning o'g'illari mashhur kinorejissyor hamda aktyor Mimoh Chakraborty va Ushmay Chakrabortylar bilan biz yaqin do'stmiz. Endi men bu odam bilan ish tarjimonlik masalasida hali ko'p gaplashishim mumkin, lekin xabarim borki, siz ham u bilan shaxsan tanish ekansiz va hattoki shunday holat bo'lgan ekanki, siz ulardan so'ragan ekansiz, "Yoshingiz nechida?" deganingizda ular sizga aytishgan ekanki, "Men 27" siz aytgan ekansiz. Demak, Tansor Diski kinosi olingan paytda siz 13 yoshda bo'lgan ekansiz. 14 yil oldin olingan bo'lsa shunaqa yosh ekansiz dedim, kulib yuborgan. Chunki o'sha vaqtda 40 dan oshgan edi-yu, yoshini bekitishga harakat. Endi sizga yoqmoqchi bo'lgan-da u odam. Shunga? Aytdim. Demak, Lola Muhammadjonovna, siz Hindistonni to bosh vaziridan boshlab mashhur kinoaktyorlargacha juda ko'plab intervyular olgansiz. Savolim shundan iboratki, o'sha paytda eng qiziqarli holatlar va qolaversa o'zingizning eng muvaffaqiyatli intervyularingizdan qaysi birini aynan bizga hozir aytib bera olasiz? To'g'ri aytdingiz, Hindistonning bosh vaziri Narasim Xarao Toshkentga kelganda intervyu berishni istamagan. Yordamchilar aytganki, "Yo, bu odam hech kimga intervyu bermaydi. Aeroportga kelganman ataylab intervyu olish uchun." Keyin men aytganmanki, "Men ingliz tilida emas, men hind tilida olaman." "Siz hind tilini bilasizmi?" Ular kutishmagan ekan O'zbekistonda Hindiston davlat tilini biladigan mutaxassislar borligi. Men aytdim, 8 yoshimdan boshlab o'qiganman shu tilni. Olaman desam, kirib ketdi ichkariga. Bosh vazir bilan maslahatlashib chiqib rozi bo'ldi. Bir 20 minut intervyu oldim. O'sha yerda O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimov turgandilar, vitse-prezident Shukrulla Mirsaidov. Ular eshitib turibdi gaplarimni, shu O'zbekiston Hindiston aloqalari haqida gapiryapman. Ana shu men uchun nazarimda muvaffaqiyatli intervyu bo'lgan deb o'ylayman. Ayniqsa mana televideniyada, bilasizmi, televideniya ringga o'xshaydi. U yerda o'yin ko'rsata olmaysiz. Odamda qozonda bor cho'michga chiqadi. Bor bilimi, bor dunyoqarashida ro'y ko'rinadi. Demak, yaxshi tarjimon bo'lish uchun avvaldan ko'p tayyorgarlik ko'rish kerak, ko'p narsani bilish kerak, o'z ustida ko'p ishlash kerak deb o'ylayman. Bilasizmi, Ulug' Muhammadjonovna, yapon maktab o'quvchilari va abituriyentlari KitKat degan shokolad ularga imtihonlarda juda katta omad keltiradi deb o'ylashadi. Bilasizmi nega? Chunki yapon tilida shunaqa bir ibora borki, Kitsukatsu. Uni tarjimasi muqarrar g'alaba. Savolim shunday iboratki, nima deb o'ylaysiz? O'zbekiston yoshlari
chet tillarini o'rganishayotgan paytda ular qanaqa qilib muqarrar g'alabaga ega bo'lishlari mumkin shu sohada? Va umuman hozirda O'zbekiston yoshlari chet tillarini o'rganayotgan paytda qanaqa muammolarga duch kelishyapti? Nima deb o'ylaysiz? Voy aytgandek til bilan har kuni shug'ullanish kerak. Mana universitetda men 5 yil o'qidim, 1 yil Hindistonda o'qidim. Biz kichkinagina oyna olib, talaffuzimiz ustida ishlardik. Misol uchun T, D, R so'zlarini tilni burab jiddiylik bilan yondashardik. Tilda bir narsa bo'lsa, o'rganib ketadi deb bo'lmaydi. Til bilan har kuni shug'ullanish kerak, nihoyatda muntazam jiddiylik bilan. Va mana hozir internet bor, qancha yordam beradigan yo'llar bor. Eng muhimi vaqtini bekor o'tkazmaslik deb o'ylayman. Ko'proq e'tiborni shu o'rganayotgan sohasiga berish kerak. Bilasiz, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarining 41-chi prezidenti Jorj Bush otasi vafot etdi va ular vafot etgandan keyin men ularning kundaliklarini o'qib ko'rdim va u yerda u shunday gaplarni yozgan. Men bashoratchi emasman. Lekin umid qilaman, kelajak avlodlar meni 3 ta so'zlar bilan yod olishadi. Men adolatli, mulohazali va ishonchli inson bo'lganman deb. Aytingchi, kelajak avlodlar Vova Xatamovani qaysi 3 ta so'zlar bilan eslashlarini istaysiz? Ziyoli, irodali, latofatli ayol sifatida.